Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. 37. Maclis Tesbih namazının fazli ve onge ala kadar hükümler. Tesbih namazı mübarek namazı bölgeniden, faziletli namaz bölgeni itibarıdan muallif hafizahullah bunu Ramazanning oxirgi 10 kunligida tavsiya qilganlar, o'qilsa fazil ustiga fazil bo'lishi, savob ustiga savob bo'lishini aytib, uni ahkomlarini keltirganlar. Tasbih namozi. Ushbu namoz 4 rakat bo'lib, unda 300 ta tasbih bor. Tasbihlar namozining fazli ulug'dir. Tasbih namozining hadisi tariqlari ko'pligi uchun hasandir. Uning savobi benihoyadir. Ba'zilar bu hadisni zaif deganlar. To'g'risi tariqi bir nechta bo'lgani bois uning sobit ekanidir. Kayfiyati u bir yoki ikki salom berish bilan 4 rakatdir. Unda 300 marta Subhanalloh walhamdulillah va la ilaha illalloh wallohu akbar deydi. Boshqa bir rivoyatda va la havla va la quvvata illa billah. Kuch ham quvvat ham faqat Alloh bilandir ziyoda qilingan. Mazkurlarni har rakatda 75 marta aytadi. Sanodan keyin 15 marta, qiroatlardan keyin rukuda, undan qaytishda, ikki sajdadan qaytishda va orasida 10-10 aytadi. Ikkinchi yo'li mana shu lafzlarni har rakatda 75 marta aytish, lekin qiyomda qiroatdan keyin 15 marta bilan cheklanish. Qolganlarini ikkinchi sajdadan turganida o'tirgan holda aytadi va ikkinchi rakatga turib ketadi. Tasbihlarni qalban sanaydi. Agar bunga qodir bo'lmasa, barmoqlarini bosib, harakatlantirmay sanaydi.